Vatandoshlar, haftaning juma kuni bozor bo'lyapti. Kuni ham bo'ladi. Endi payshanba, yakshanba bo'lmaydi. Shuning uchun payshanba, yakshanba kelishni maslahat beraman. Bu bog'cha bozor darvozasidan kirish. Bu yerdan kirganda o'ng qo'ldagi birinchi qatorimiz hojatxona qator. Ikkinchi qatorimiz, uchinchi qatorda mana joyim bor. Meni oldimga kelmoqchi bo'lganlar uchun. O'zimda mana yuklarim. Bularni ham olamiz mana. Nechi pul aka bular pachka? 120 ming so'm beryapmiz. Kashmir nachosi. Qalin nachosa bular. Kashmir 50 dan 56 ga keladi. Bularchi?